Bugun dasturimizda davlatimiz rahbari Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda energetika sohasida amalga oshirilayotgan yirik loyihalarga oid taqdimot bilan tanishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasida Call Markaz 24 soat ishlamoqda. Sharmandalik, Qashqadaryoda er va uning yaqinlari ayolni urib tan jarohat yetkazishdi. Ohangaron tumanida joylashgan Ovjas soy qishlog'i haqida eshitganmisiz? Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida yangiliklar vaqti efirda Hudud informatsion dasturi kunning muhim xabarlari tafsiloti bilan studiyada Anvar Azimov. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi hay'ati raisi Mikhail Mesnikovichni qabul qildi. Uchrashuvda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasida eng avvalo savdo-sanoat kooperatsiyasi, transport va logistika, innovatsiyalar, migratsiya va turizm sohalaridagi o'zaro hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari ko'rib chiqildi. Uchrashuvda davlatimiz rahbari O'zbekiston kuzatuvchi davlat sifatida tashkilot tuzilmalari bilan tizimli hamkorlikni yo'lga qo'yganini alohida ta'kidladi. Tegishli memorandum va 2023 yillarga qadar mo'ljallangan qo'shma tadbirlar rejasi amalga oshirilmoqda. Shuningdek, hamkorlikning qo'shimcha yo'nalishlari ro'yxati imzolandi. Biz Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi, umuman Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik masalalarini muhokama qildik. Bu borada ko'p ishlar qilindi. Tovar aylanmasi oshdi. Muhimi o'zaro ishonch mustahkamlandi. Biz O'zbekiston hukumatining vakolatli organlari bilan 14 ta tadbirni o'tkazdik. Ular bojxona tarif va texnik tartibga solish bilan bog'liq. Barcha masalalarda pozitsiyalarimiz mos ekanligidan mamnunmiz. Biz kelgusida ham o'zaro manfaatli hamkorligimizni mustahkamlashda davom etamiz. Bundan tashqari savdo to'siqlarini bartaraf etish, sanoat kooperatsiyasini kuchaytirish va ishbilarmonlik aloqalarini rag'batlantirish, loyihaviy hamkorlikni rivojlantirish, tranzit sohasidagi dastur va loyihalarni ilgari surish, migratsiya tartibotlarini soddalashtirish va o'zaro sayyohlar oqimini kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Qo'shma ishchi guruhning navbatdagi yig'ilishini o'tkazishga kelishib olindi. Umid Olim va Asribek Olimov hudud informatsion dasturi uchun. Bugungi kunda O'zbekiston va Birlashgan Arab Amirliklari hamkorligi jadal rivojlanib bormoqda. Joriy yil boshidan buyon o'zaro savdo hajmi 2 barobar ko'paydi. Mamlakatimizda 45 ta yangi qo'shma korxona tashkil etildi. O'zaro manfaatli hamkorlik ko'plab iqtisodiyot tarmoqlarini ham qamrab olgan. Shulardan eng muhimlaridan biri energetikadir. Davlatimiz rahbari Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda energetika sohasida amalga oshirilayotgan yirik loyihalarga oid taqdimot bilan tanishdi. Undan amalga oshirilayotgan loyihalarning ijro muhokama qilindi. O'tgan yili Navoiy viloyatida yurtimizdagi birinchi quyosh elektr stansiyasi aynan Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi bilan hamkorlikda ishga tushirilgan edi. Bugungi kunda u bir kecha kunduzda 1 million 180 ming kilovatt soat elektr energiyasi yetkazib bermoqda. Bu sohada yana 5 ta yirik loyihani amalga oshirish kelishilgan bo'lib, ularning umumiy qiymati qariyb 3 milliard dollarni tashkil etadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, joriy yildan Birlashgan Arab Amirliklari bilan iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish va muvofiqlashtirish bo'yicha yangi tizim yo'lga qo'yildi. Davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda energetika sohasidagi loyihalar ijrosi ana shu tizim asosida ko'rib chiqildi. Bu loyihalarning orasiga avvalambor Talimarjon issiqlik elektr stansiyasini kengaytirish va modernizatsiya qilish loyihasi kiradi. Bu loyiha uchun Mubadala va Taka kompaniyalarining investitsiyalari jalb qilinadi. Undan tashqari Samarqand, Jizzax va Surxondaryo viloyatlarida quyosh elektr stansiyalarini qurish hamda Navoiy viloyatida shamol elektr stansiyasi qurish bo'yicha loyihalar ko'rib chiqildi. Masdar kompaniyasi bilan qayta tiklanuvchi energetika sohasida amalga oshiriladigan loyihalar 2030 yilgacha mamlakatimizda yashil energetika ulushini 25% yetkazishda muhim qadam bo'ladi. Eng asosiysi mana shu loyihalarni amalga oshirish jarayonida mahalliy ishchi kuchi va mahalliy mahsulotlardan iloji boricha ko'proq foydalanish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bundan tashqari Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida
Jizzax viloyati G'allaorol tumanida hamda Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida qurilayotgan umumiy quvvati qariyb 900 megavatt bo'lgan quyosh elektr stansiyalarining qurilishi bo'yicha ham bir qator topshiriqlar berildi. Mana shu quyosh elektr stansiyalarimiz Xudo xohlasa 2023-yilda ishga tushadi. Shamol elektr stansiyasi 2024-yildan boshlab elektr energiyasini ishlab chiqarishni boshlaydi. Shuningdek, prezident loyihalarni amalga oshirish bo'yicha zarur bitim va hujjatlar imzolashni tezlashtirish muhimligini ta'kidladi. Umid Olimov va Asirbek Olimov hudud informatsion dasturi uchun. Yurtimizda kuzatilayotgan kunning ayrim muhim yangiliklaridan ana endi Hudud Digest orqali xabardor bo'lasiz. O'zbekistonda 200 ming so'mlik banknotalar muomalaga chiqariladi. Markaziy bank 2022-yilning 15-iyuldan boshlab nominal qiymati 200 ming so'm bo'lgan banknot ko'rinishidagi yangi pul belgilarini muomalaga chiqarilishi to'g'risida qaror qabul qilinganligini ma'lum qildi. Samarqand viloyatida 17 yoshli o'smir avtomashina boshqarganligi natijasida o'z singlisi va uning dugonasi hayotiga zomin bo'ldi. Cobalt rusumli avtomashinani boshqargan o'smir tezlikni oshirgani sababli boshqaruvni yo'qotgan va avtomashina yo'l chetiga ag'darilib ketgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston va Qozog'istonni bog'laydigan Malik va Oqoltin chegara bojxona punktlari faoliyat qayta tiklandi. Mazkur chegara bojxona punktlari faqat kunning yorug' vaqtida faoliyat olib boradi. Ushbu punktlar orqali yengil turdagi avtotransport vositalari va fuqarolar bojxona nazorat hamda rasmiylashtiruvidan o'tkazilmoqda. Hukumat qarori bilan yo'l patrul xizmati stansionar postlarida yashil va qizil yo'lak tamoyili asosida harakatlanish tartibini joriy etish to'g'risida nizom tasdiqlandi. Unda qarzdorlik to'lanmagan hollarda transport vositalari maxsus to'xtash joylariga joylashtirilishi ko'zda tutilgan. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida yashovchi ayol o'z eri va uning yaqinlari tomonidan kaltaklanib sochi kesib tashlangan. Er ayolning boshqa bir fuqaro bilan ishqiy munosabatda bo'lib yurganidan g'azablanib, uning oyoq qo'lini bog'lab, tanasini duch kelgan sohalarga qamchi bilan urib, qiynab, jismoniy azob berib tan jarohat yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Eron Islom Respublikasi Islomiy Kengash Majlisining raisi Muhammad Boqir Qolibov boshchiligidagi delegatsiya yurtimizga rasmiy tashrif bilan keldi. Tashrif davomida delegatsiya a'zolari Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri va deputatlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda muhokama qilingan masalalar haqida navbatdagi lavhamizda batafsil so'z boradi. Bugun esa Oliy Majlis Qonunchilik palatasida Quyi palata spikeri Nuriddinjon Ismoilov hamda deputatlar Muhammad Boqir Qolibov boshchiligidagi delegatsiya bilan rasmiy uchrashuv o'tkazishdi. Uchrashuv avvalda Nuriddinjon Ismoilov Eron Islom Respublikasi Islomiy Kengash Majlisi raisi va delegatsiya a'zolarini yurtimizga tashrifi bilan samimiy qutladi. Shundan so'ng spiker mehmonlarga mamlakatimiz parlamenti, Oliy Majlis Qonunchilik palatasining qonunchilik faoliyati, qo'mita va fraksiyalarining ish usullari haqida so'zlab berdi. Muhammad Boqir Qolibov esa ikki mamlakat parlamentlarining hamkorligini yangi bosqichga olib chiqish istiqbollari haqida gapirdi. O'zbekiston-Eron hamkorligining yanada rivojlanishi har ikki mamlakat uchun ham foydali. Bu mamlakatlarning joylashgan mintaqalar bilan ham bog'liq. Biz bu uchrashuvni yana ham ahamiyatlisi shundaki, biz bilamizki o'sha atrofi bir quruqlikda bir joylashgan hudud hisoblanamiz va prezidentimiz ham davlatimiz rahbari ham bevosita bu narsani albatta ta'kidlaydiki, biz o'sha Fors ko'rfaziga chiqish, ya'ni ochiq dengizga ham chiqish. Bu ham bizga alohida bir bozor, alohida bir imkoniyat, rivojlanishimizga, bir savdoni aloqalarni yo'lga qo'yishda juda katta turtki bo'ladi va buni Eron davlatsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Va mana shu transport logistika masalalarini rivojlanishda ham Eron parlamenti rahbari bu narsani alohida ta'kidlab o'tdi. Va ikkita parlamentni mana shu transport logistikani yo'lga qo'yishda o'rni bo'lish kerakligi. Bu borada tezroq bu narsani amalga oshirishda ikkita parlament ham o'zini hissasini qo'shish kerakligi alohida ta'kidlab o'tdi. Tomonlar O'zbekiston va Eron o'rtasidagi amaliy hamkorlikni har tomonlama mustahkamlashda parlamentlarning rolini kuchaytirishga kelishib olishdi. Tashrif davomida eronlik mehmonlar yurtimizning qadimiy va betakror shaharlarini ham ziyorat qilishadi. Jasur Rahmon, Dilmurod Mahmudov, Hudud informatsion dasturi uchun.
Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining joriy yil 8-iyuldagi farmoyishiga muvofiq Qoraqalpog'istonda aholi murojaatlari bilan ishlaydigan call markaz faoliyati yo'lga qo'yildi. Unga ko'ra, markaz 24 soat davomida fuqarolarga xizmat ko'rsatadi. Muxbirimiz tomonidan tayyorlangan hozirgi lavhamizda bu haqda batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Markaz hozirda 24 soat davomida 2 smenada ish olib bormoqda. Kelib tushayotgan qo'ng'iroqlarga mas'ul tashkilot vakillari o'z yo'nalishlaridan kelib chiqqan holda javob berishadi. Kuniga call markazga kelib tushayotgan qo'ng'iroqlarning soni 100 ga yaqin, murojaatlarning aksariyati esa quyidagicha. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ministrlik Kengashining 8-iyul kungi belgilangan asos Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha call center call orayi shukrlanmasdirildi. Bunda Orayda 27 karxana hem şu ülkemlerden şu ülkemde istilip bugün künde 25 müracaatlar kelip tüştü. Bu müracaatlar asasında internet, okuğa tapsuru boyunca okuşlar müracaatı, hem bank krediti, gaz, svet, kommunal hizmetleri boyunca barqancha murojaatlar kelib chiqib atar, kelib tushib atar. Shu murojaatlar bo'yicha tiyishli qaynegalari usi tasdiqlanib, shu yerda 24 soat davomida xizmat ko'rsatib atar. Aholi uchun yana bir eslatma, hozirda Nukus shahrida aholi murojaatlari bilan ishlovchi call markaz faoliyat olib bormoqda. Agarda sizda ham biror masala yuzasidan savollar bo'lsa, ekraningizdagi quyidagi raqamga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Bugun yurtimizdagi mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ular bilan ishlashning yangicha boshqaruv mexanizmlarini joriy etish, 5 muhim tashabbus loyihalari, yoshlar festivallari va boshqa madaniy ma'rifiy tadbirlarni amalga oshirishda yoshlar yetakchilari tashabbuskorlik qilmoqda. Bunga birgina misol qilib, Farg'ona viloyatining eng olis manzillaridan birida joylashgan Yozyovon tumanining Mustahkam Do'stlik mahallasidagi jarayonlarni aytishimiz mumkin. Tumandagi 2 sektor hududida joylashgan Mustahkam Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida 4000 dan ziyod Qoraqalpoq va O'zbek millati fuqarolari ahil inoqlikda istiqomat qilishadi. Hududning asosiy qismini esa yoshlar tashkil etadi. Ayniqsa so'nggi paytlarda mazkur mahalladagi ana shu kelajak bunyodkorlarini shunchaki ko'cha changitib yurganlarni topa olmaysiz. Chunki mazkur hududda yil boshidan yoshlar yetakchisi lavozimida ish boshlagan Jo'rabek Sobirov barcha yigit-qizlarga bosh bo'lib ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli va maroqli o'tkazishda har gal tashabbus buskor. Bugun ham bu vatanimiz ravnaqi yo'lida birlashaylik shiori ostidagi forum orqali 700 ga yaqin yoshlarni bir yerda birlashtira oldi. Ushbu lavozimga ishlayotganimdan beri Mustahkam Do'stlikda barcha yoshlarni o'rganib, ular istaklari, ularning fikrlarini o'rganib ishlab kelmoqdaman. Mana qariyb 6 oy davomida ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkillashtirish bo'yicha turli sport o'yinlari, madaniy ko'ngilochar barchasi 5 tashabbus doirasida o'tkazib kelyapmiz.
Ayni damda Mustahkam Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida 1735 nafar 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar mavjud bo'lib, ana shu o'g'il-qizlar o'qish va ish jarayonlaridan bo'sh vaqtlarda sportning voleybol, futbol, stol tennisi, shaxmat, shashka va bir qancha turlarga jalb etilgan. Ayniqsa mazkur hudud zakovat intellektual o'yinlari orqali bilimli va zukko yoshlarni saralab berishda muhim o'rin tutmoqda. 5ta muhim tashabbus doirasida tashkil etilgan musobaqalar so'ngida esa viloyat hokimligi mutasaddilari tomonidan bellashuvlarda munosib o'rinlarni band etgan mahalla yoshlari taqdirlandi va shundan so'ng hududdagi yoshlar va aholi vakillari uchun taniqli xonandalar ishtirokida konsert dasturi ham tashkil etilib, Mustahkam Do'stlik mahallasi fuqarolarga xursandchilik hadya etildi. Eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyatining barcha hududida yoshlar yetakchilari tomonidan bu kabi yoshlar forumlari davom etmoqda. Muhammad Siddiq Usmonov, Ravshan Nabijonov hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan. O'zbekiston va Turkmaniston respublikalari o'rtasidagi aloqa ko'p asrlik do'stlik, yaqin qo'shnichilik va qardosh xalqlarning o'zaro hurmat tamoyiliga asoslangan holda faol rivojlanayotgani ikki birodar xalq farovon turmushi uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun Turkmaniston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari Batir Attayev boshchiligidagi delegatsiya a'zolari Buxoro viloyatiga keldi. Forum tafsilotlari muhbirimiz Muhiba Allayeva reportajida. O'zbekiston va Turkmaniston hududlar aro forumi, investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, Buxoro viloyati hokimligi hamda savdo sanoat palatasi hamkorligida tashkil etildi. Dastlab forumda O'zbekistonning barcha hududlaridagi tarmoq birlashmalari va mahalliy hokimiyat organlari har bir viloyatning salohiyati bo'yicha aniq investitsiya takliflarini mujassam etgan taqdimotlarni o'tkazdi. Forum davomida 100 dan ortiq turkmanistonlik hunarmandlar tashrif buyurishdi va ularning mahsulotlari namoyish ham bo'lib o'tdi. Jarayonlar davomida esa O'zbekiston va Turkmaniston o'rtasida ko'plab tadbirkorlar shartnomalar imzolashdi. Mana shu mahsulotni o'sh bizni o'zimiz seximiz bor, tagini qo'yadigan, ishlab chiqaradigan. Uski qismini olib, harakat qilib birgalikda chiqarishga qo'shma korxona qilib harakat qilyapmiz o'qolmiz. Asosiy ishimiz oyoq kiyim ishlab chiqarish, aholini oyoq kiyim ta'minlash bilan shug'ullanamiz. Hozir kundan forumda keldik. O'zimizni Turkmaniston og'aynlar bilan tanishib, ular bilan kelishib shartnomalarni kelishib maqsadida harakat qilyapmiz. Endi hamkorlikda ularni asosiy o'zlari terit ishlab chiqarishni yo'l qo'yganlar boshqa masalalar ham biz ham shunga birgalikda ishlab o'zimizni qo'shma korxona chiqarish harakatini qilyapmiz. Turkmaniston tomonidan erishilgan kelishuv va bitimlar esa quyidagilardan iborat. Qiymati 308 million dollarlik 8ta eksport shartnomasi, qiymati 10 million dollarga teng bo'lgan 1ta import shartnomasi va 10 million dollarlik yirik investitsiya loyihasi. Ushbu loyihalarning amalga oshirilish rejasi aynan muhokamada bo'ldi. Turkmaniston O'zbekiston chegarasida o'sha kirish chiqish pandemiya sababli o'sha yopiqligi sababli biz o'z mahsulotlarimizni, obrazlarini etib ko'rsatib taqdim qila olmayotgandik. Forum tufayli o'sha tadbirkorlar bizani kiyimiz uchun qiziqayotgan tadbirkorlar o'zi kelib, mana bugungi kunda biz ularga o'sha o'z kiyimlarimizdan namunalar berib, mana forum oxirida o'z shartnomalarimizni imzolaymiz. Mamlakatimizning iqtisodiy salohiyatini yuksaltirishga xizmat qilayotgan ushbu forum davomida qishloq xo'jaligi, avtomobil sozlik, to'qimachilik, kimyo va neft kimyo sanoati, transport va logistika, energetika, turizm va boshqa sohalarda qo'shma investitsiya loyihalari va savdo shartnomalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Muhiba Alayeva, Sherzod Shamsiyev, Buxoro viloyatidan. Bugun Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 2022-yilning 1-yarim yilligida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Shuningdek, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan konstitutsiyaviy islohotlar munosabati bilan respublikada o'tkaziladigan referendumga puxta tayyorgarlik ko'rishga doir masalalar ham ko'rib chiqildi. Yig'ilishda Markaziy saylov komissiyasining joriy yil 1-yarim yilligiga mo'ljallangan ish rejasida belgilangan vazifalar va ularning ijrosini o'z muddatida sifatli bajarilishi ta'minlangani ta'kidlandi. Shunga qaramay, jarayonda yuzaga kelgan kamchiliklar hamda ularni bartaraf etish yuzasidan komissiya a'zolari fikr-mulohazalarini bildirishdi. Birinchidan, o'sha shahar tumanlarda avvalo hujjatlar yuritilishi juda kamchiliklar ko'p edi. Deylik, reglamentlar masalalarida kamchilik ko'p edi. Ish hujjatlari nomenklaturasi, a'zolar o'rtasidagi vazifalar taqsimoti, hattoki 2019-yilda qabul qilingan saylov kodeksiga kiritilgan o'zgartirishlarga moqlashtirilmagan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi referendumi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuniy ijrosini ta'minlash maqsadida tayyorlangan bir qator normativ huquqiy hujjatlar loyihalari bo'yicha komissiya a'zolari tomonidan axborot berildi. O'zbekiston Respublikasi referendumi to'g'risidagi qonunning 9-moddasiga
qo'shimchalar kiritilib, endi kuzatuvchilar harbiy qismlarda qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida tuzilgan referendum uchastkalariga borishi hamda referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasini kamida 3 kun oldin xabardor qilishi kerakligi belgilangan. Qolaversa, avvalgi saylovlarda xorijdagi vatandoshlarimizning faol ishtirokini hisobga olgan holda hamda ularning konstitutsion huquqlarini to'laqonli ta'minlash va referendumga ovoz berishda qulayliklar yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasining chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalari huzurida referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalarini tashkil etish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Ma'lumki, Toshkent viloyati o'zining betakror tabiati hamda bir qancha tarixiy obyektlari bilan sayyohlarni o'ziga chorlaydi. Viloyatning ana shunday turistik manzillaridan biri bu Ohangaron tumanida joylashgan Ovjassoy qishlog'idir. Ushbu tog' hududida 17,5 gektarlik hududda mehmon uylari hamda kottejlar qurildi. Hozirgi lavhamiz ushbu turizm qishlog'i haqida. Dengiz sathidan 2200 metr balandlikda joylashgan Ovjassoy qishlog'ida 300 ta xonadon bor. So'nggi yillarda Toshkent viloyatining Ohangaron tumanidagi mazkur qishloqqa dam olish maqsadida kelayotgan xorijlik hamda mahalliy sayyohlarning soni ortdi. Turizm va madaniy meros vazirligi tomonidan tashkil qilingan press tur davomida aynan ushbu qishloqqa kelayotgan sayyohlar bilan suhbatlashdik. Yoz paytida iyun, iyul, avgustda biz shunaqa tabiat qo'yniga chiqib dam olamiz. Sinfdoshlarimiz, o'qituvchilar, oramizda mediklar nafaqadagi bu jonlarimiz. Qurama tog' tizmasining shundoqqini yonida joylashgan qishloqda bundan 3-4 yil oldin nari borsa bir ikkita tadbirkor bo'lgan. Endilikda esa deyarli har bir xonadon egalari o'z hovlisida sayyohlar uchun mehmon uylarini tashkil qilishgan. Shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, ushbu manzil tadbirkorlik uchun ham anchagina qulay. Buni qishloqning 17,5 gektar maydonini dam oluvchilar uchun maxsus hududga aylantirgan tadbirkor Baxtiyor aka aytmoqda. Yana yangi kottejlar qurmoqchimiz, yangi loyihalarimizni amalga oshiryapmiz. Mana yo'llarni asfalt qildi. Shu paytgacha mana mijozlar juda kam edi. Mana asfalt qilganiga bu yildan yaxshi bo'ldi. Hozirgi paytda Ovjassoyda agroturizmni ham yo'lga qo'yish bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Masalan, asalarichilik, bog'dorchilik, chorvachilik kabi sohalarning ham tog' yon bag'riga olib chiqilishi sayyohlarda katta qiziqish uyg'otishi tabiiy. Yoshlar ishlari agentligi, yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash markazi va bir qator tashkilotlar hamkorligida Hackathon Team 2022 loyihasi doirasida tadbir o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Hackathon bu biznes g'oya yoki startup yaratish uchun marafon bo'lib, unda 3-5 kishidan iborat har bir jamoa noldan mahsulot yoki xizmatni ishlab chiqishi kerak. Bu galgi hackathonda shu tartibda bo'lgan 5 ta mavzu yuzasidan startupchilar 200 ga yaqin loyihalarni taqdim qilishdi. Hozir Toshkentda tirbandliklar ko'p. Shuni oldini olish uchun bitta startup jamoa o'z loyihasini shu bo'yicha tayyorladi. Bittasi uylarni ta'mirlash, marketplace deyiladi. U yerda xizmatlarni joylashtirish va xarid qilish bo'yicha platformalarni taqdimot qilishdi. Hakam a'zolari ularning moliyaviy ko'rsatkichlari, g'oyaning amaliyligi, jamoaning professionalligiga ahamiyat berib baho qo'yishmoqda. 2 kunlik taqdimotga ko'ra eng yaxshi startaplar hakamlar tomonidan saralab olindi. Startaplarning eng yaxshisi esa Sigma loyihasi bo'ldi. Hozir bilayotgan masalalar yangi texnologiyalar hayotimizga kirib kelyapti. Shukrib kelayotganda biz birinchi bo'lmoqchimiz. Birinchi o'sha texnologiyalarni O'zbekistonga olib keladigan birinchi yosh avlod bo'lmoqchimiz desak bo'ladi menimcha. O'sha bu avtomatik kassir o'chiridlarni yo'qotadi va vaqtingizni tejashga yordam beradi. Hackathonning bu galgi mavsum g'oliblari o'z loyihalari uchun pul mukofotlari va bir qator sovg'alar bilan taqdirlandilar. Hozir shu kecha kunduzda xorij davlatlarida kuzatilayotgan voqea hodisalar sharhiga navbat. Shri-Lanka prezidenti Nandesana Gotabaya Rajapaksa oilasi bilan mamlakatni tark etdi. Iqtisodiy inqiroz natijasida yuzaga kelgan ommaviy namoyishlar tufayli harbiy samolyotda uchib ketgan davlat rahbarining Maldiv orollariga yetib borgani aytilmoqda. Shuningdek, Rajapaksaning Shri-Lankani tark etishi o'nlab yillar davomida mamlakatda hukmronlik qilgan oilaviy sulolaning tugaganidan dalolat berishi qayd etilgan.
Kuchli yog'ingarchilik sabab Pokistonning Karachi shahrini suv bosdi. Suv toshqinlari oqibatida ko'plab vayronagarchiliklar yuzaga kelgan. Xabar berilishicha dengiz kuchlari va mahalliy hokimiyat vakillari jabrlangan qishloqlardan 500 nafarga yaqin odamlarni qutqarishgan. Oxirgi musson yomg'irlari tufayli o'tgan oy boshidan buyon 29 kishining o'limi tasdiqlangan. Yoqutistonda to'g'on o'pirilgandan so'ng shahar suv ostida qolgan. Rossiya tarkibidagi respublikaning Verxoyansk tumanida joylashgan Verxoyansk shahrining barcha ko'chalari va xonadonlarini suv bosgan. Elektr tarmoqlarida kelib chiqqan avariya tufayli esa elektr ta'minoti to'xtatilgan. Hozirda mintaqada favqulodda holat e'lon qilingan. Argentinaning shimoliy Patagoniya hududidan kichik qo'llari bo'lgan dinozavr turiga tegishli qoldiqlar topilgan. Paleontologlarning ushbu kashfiyoti Merahis gigas deb nomlangan. Yangi turga oid jonzotning uzunligi 11 metr, og'irligi 4 tonnadan ortiq bo'lgani aniqlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, yirtqich hayvon bundan 145-166 million yil avval yashagan. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Odatdagidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Shunday ekan, mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Studiyadan Varazimov bo'ldi. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, hamisha salomat bo'ling.